Assalomu alaykum barcha barchaga, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'-salomat, hurmatli obunachilar, barchalaringizni albatta bugungi 23 fevral bilan mana shu akalarimizni, ukalarimizni chin qalbimdan tabriklayman va hurmatli obunachilar, bugun bitta murojaat tushdi Sfara shahridan. Bir ayamni telefon qildilar, sharoitim juda og'ir, farzandim mazasi yo'q, ruhiy kasal deb telefon qilishdi, murojaat qilishdi. Hozirgina men Sfara shahriga yetib keldim. Mana uylarini olib turibman. Sharoitlarni bilmayman. Rostiga hozir kiramiz, men birgalikda ro'y-ro's borib so'raymiz sharoitlari va farzandlari qanaqa kasal u, qanaqa yordam kerakligini. Nima bo'lsa, kuzatishda davom etamiz. Kiramiz. Mumkinmi? Kelaverasizlar. Assalomu alaykum. Akajon. Hurmatli obunachilar, bu oila faqat tojik, o'zbekcha bilishmaydi ekan, shuning uchun qo'limdan kelgancha pervoz qilib berishga harakat qilaman. Xudo xolisa qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Akajon, xushmo. Xo'p, aytaman. Ha, assalomu alaykum. Tunadmi? Turishmi? Tunadmi? Turishmi? Telefon qilishmo bo'ldi-da? Ha, chiqdi shuna. Ammo to'g'rimi? Durustmi? To'g'ri. Sharoit ochiqdi opajon. Xudo bu shukr qilib yashadi kambag'allik. Ya'ni xayrli nevoy Xudo hammasi nazm yashab. Farzand ruhasmi, farzandlar tibbiy kasal uqti bu deydi. Ha, bitta bacha bayatish. Bemor xonani kasal yo'y ruhi lakom bu dumma ko'z qo'pom dedi. Pisarmi, duxtami? Pisar. Pisar shuna. Chanmi? Pisar chan duxtami? Yak duxtami, yak pisar. Qachon so'rayapsiz bu sirni? 2400 so'm. 100 so'm. Qachon so'r bo'lsa kerak? 4 so'm azal bo'lsa kerak. Qachon so'r? Qachon so'r? Qachon so'r? Ha. Ozi lak tutib lak qonamda. Ha, men bemor xonani kasaloy ruhi lak qonamda. Bu deb so'r, nazm yashab. Xudo xon nazm yashab. Ancha behbud tushdi, bu sharoitam eski dedi doktor olib. Jo, men bir degishman. O'zbekiston. Bu da mı? Tabii ben burada doktoram burada su. Kama kar mablaklar torbuk man çok unam. Bu cevabı müracaat kırdın da canı size mecbur olmuş mu? Hop telefon kadar numara otoru yok. Çapın mı bıraktı? Ne nafamı canım? Daha zor, daha zor ki var değil. Hoş kimi ibarı var mı? Naz ne şarkı? Ha, naz ne şarkı? Bu söz kutu. Bana kurmanlı olmayışlar, bana o zaman heyecanımız telefon kıyamlar, o da ihtiyatlar. İkta farzandım var, biri oğul, biri kız. Şu bitti oğlum, 4 yıl 5 yıldan bir yön, şu ruhi kasal diyatı, o zıdak diyemezken, şu lakonlu doktor konası diyeyken, hem de yol uzaklığı için ara bor olmadık. Doğrusu ama bu sefer kesek bor hamız, onun nüfus etkimiz, şimdi bilirsen ruhi kasal kanı kalıbını. Şu maksatta, şu davulaş için mablağım yok. Şu kambak alman diyatlar, şimdi hayır, kurmadı olmasın bana 10-15 bin Türk itali diyatlar. Endi ota-ona albatta bolam chaqam deydi, farzandim deydi. Hech bir mandanim qo'shimdek undan tushmasin loyiq. Akajon shuma chiqibdiyapsiz. Ha, odam o'ya men xayr-xoq tomosha qaroqsam. Majbur shuda men kamni kontar boshdan barcha bo'yib, bir-bir salomatlash, salomatish naq shudan bir shu murojaat qildim ki, tamasi yaxshi bo'ldim. Dash budu shu yaq, shar yaq doktor farzandim. Barbe hamu şu oldu akıllım. Şunu tize koyma mıkını? Ben bazı da istiyorum, ben arabacık koyma mıkını. Arabacık koyma mıkını? Arabacık koyma mıkını. Bu hekamız bana araba tartıp kundar mutluzurlar hekam. Hurmanlı yavrumlar, parçalı izlerini tımaz kılaman bana şu oylanı, bana şu uyku yemez. Çünkü ki parzanlar için tımaz kılaman parçalı izlerden. Bir sümden bulam, on sümden bulam, kançadan buluşudan katil nazar. İlk son kamı kubu bulmaydı. Yordam berasizmi umiddaman. Agar imkoniyatlaringiz bo'lmasa, hech bo'lmasa xalqlarga duo qilinglar. Shu akamizni bittagina o'g'illari, ayjonimizni bittagina o'g'illari yaxshi bo'lib, xudoga boshlariga sog'-salomat bo'lib, ular endi shu o'g'illar huzurlarini ko'rishni tilaymiz. Xudo hammasi nazm inshaalloh, inshaalloh. Hamma shu tomon. Mana shapa jon bi. Assalomu alaykum. Bi aytdi. Bi aytdi. Bu همی سرچی دو دارم بکنم که یاردم کنی تا شما کش میشید؟ ما امش امش میشید؟
من اکو دیگه جان به زندگی میکنم. مادرم گذاشتم. بعدی مادرم آمدم که بل نیسته به برده خواباندیم نشده است. بعدی مادرم گیره کرده هم مجای وای کرده. کسلیش عوض گرفته است. مجبور به بیمارخانه روحی لحکان بردیم. کم که یادم کنیم که همی ها بچه کشم. ازبکستان به یک بار دلش ها ارمانم آمد برد. زور و نقش را دیانه که داداش بداره. خدا خواهد همه شما عزمون شده. یک جان اینجا کاش آباد کند. یک تا دختر چهست بیل زن دوتا بچه هست که تیر جان دو. خدا خواهد همه شما عزمون شده. این اپا جان. اما دیگه سه ساله بود تف که. تف میه بزده سوگر که دار رنیمت سه خورم. ده ساله شد که کنه پس که پیدا شد. بعد پر بدکه میخیر شد چهار سال پنج سال باز خداوند رو شفاعت یاد داخل فرزن قیل این روز من دیده میلایم خداوند هیچ که به نفر باید خدا همه نظرین شد خداوند داری دردش که شفاعت میتر انشاءالله داخل من آدم های چقدر خیر خواه فرزن طلبو خواست خیلی این بیمارو خواست که دردم شفاعت یاد همو دوستانم دارم هم یاردم کنم که فیگر بسیار داخل همه نظرین شد رضای نیک میبینیم دو خواهد خون دار کرگی وقت ما میبینیم خدا خواهد خدا خواهد همین قدر آدموی منو یاردم کریم منو تو خلیل میکنه دست رو کردم هزار رحمه برکه آدموی همین جنگی آدموی سفرنگان دو خواهد یاردم میکنه سفرنگان بودم بیس تاری بستان اوز بیستان نقیق بستان همون یک مسلمان دو خواهد یاردم میکنه یه رحمه آبلنشیلر خدا آلسی یاردم خلاص ادیان بیتنم من بو عملار بولده کن من شو 3 yaşında reanimasyona düşüp ben şimdi telepatik kasal bulup ki ben şimdi hal çıkın eken hay nima deyishni ham osha tilim bormaydi nima deyishni ham bilmayapman shu yordam berasizmi degan umiddaman qancha bejon Alloh rozi bo'lsin yana bir bor kimki ehson qilsa biri Alloh bilmasin bo'lar boshqa gap aytolmayman hayotda davom etmanglar akajon خدا مسافر که با تن جان ساختید بیمار که با شفات یاد به فرزند با خدا من فرزند یاد این داغ بچه الهی میش که نبیند این روزگاه من دیدگی یک آم بنده مسلمان نبیند الهی اگر یاردم کنه نمیتونستی گا در حق فرزندم یک دعا کنه تونم دعا یاد نه خدایا خدا بنده کن با شفات یاد قطار کن فرزند من من شفات یاد بچه کس نخشل دو با الله یکم ویدیوش هست میاد تا جنم برای اینکه خیلی آده سخیر آدم ها هست باید ممکنه که من دختر خانه رحمه تو نیستیم وای کسلی روخی من آبنشتر می روخی لحسد بزن دختر خانه زاخلی گوشون روخی کسلی گوشون بلحسدر بار آلمادیک من منشو اغلاد پسری تو نمی؟ منشو من خالص جا من mana shapkani otvaryapti obunachilar do'xtirxona ichida mana shu o'g'illar bo'ladi o'zi mana shu ruhiy kasal barchada zimtimoz qilaman mana shu akamiz uchun ozmi ko'pmi yordam qilasa degan umiddaman mana bundan ortiq hech narsa deyolmayman shu gap xudoga shukur tez orada biz yana bu xonadan kelamiz xudo xohlasa sog' salomat برکه از آورد.